шок. Хафа был шок. Хафа был шок. Хафа был шок. Hazırlarımız kan tüz bir rock. Kanlarınız oğru çıştan biz yirok. Ozmoz gongillerden kotara iteyimiz. Bunun için asla hafa bulmaysız. Yaşırın kameralar her tarafta. Har kanday hola takam sen kule bok. Zor tabi da bizni koreyin har hafta. Hazırlarımız ya hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Hafa buluş yok. Assalomu alaykum, siz kutgan va kutmagan boshlovchilaringiz xafa bo'lishi ko'rsatuvi yana efirda. Kutgan, kutmagan, tabiiy holat. Kutgan, kutmagan. Assalomu alaykum azizlar, sizlar bilan Sanjar Pardayev hamda Abror Baxtiyorovich. Bugun xafa bo'lish yo'q dasturida biz qisqacha gapiramiz, hamma narsani tez gapirib o'tamiz va birinchi bo'lib tez homiylarimizni tanishtiramiz. Tez. Azizlar, bizning homiylarimiz fransuz sifatida ishlab chiqarilayotgan Merci ayollar kosmetikasi, Veif ichimliklari hamda Kenji Gold shirinliklari. Va nimaga bugun qisqa gapirishimizni tushuntirib beramizmi? Tushuntirib bersiz, vaqtimiz ketib qoladi. Azizlar, demak biz darrovgina o'ljamizga, yulduzli o'ljamizga o'tamiz. Yulduzli o'ljamizga o'tmasak bo'lmaydi. Yulduzimiz ham bugun katta porloq yulduz. Juda ham katta. Kattalar, mendan bir 7 ta kelarlar. Azizlar, demak bugun kameralarimiz nishoni ostida Halima Ibragimova. Halima. Aytamiz nima bo'lgan? Menimcha aytish shart emas. Tushunarli hammasi. Menimcha tushunarli va qisqacha aytaman. Biz Halima Ibragimovani qaysi to'rt magazindan, qaysi shirinlik magazindan xarid qilishlarini bilib, o'sha yerga reklamaga chaqirdik. U insonlar bilan kelishib va bundan nima kelib chiqdi ko'ramiz. Marhamat. Xafa bo'lish yo'q. Qaysi do'konda reklama qilinadi? Ha. Biz kameralarimizni o'rnatib oldik. Yashirin kamera ham tepangizda bor, tepada bor, va ishing tepasida bor. Okey, hozir uzi yutardi deb ishontiramiz. Xalim bilan kelganlarda tez yordam chaqirtiramiz. Tez yordamga chiqaramiz u. Endi tez yordam keladi, lekin mashinasiga chiqmaydi u. Bitta kamera sizning mashinangizga qo'yib qo'yamiz. Okey, faqat bizga aktyorlarimiz ham bu narsa qilib qo'ymasin. Ya, endi sal yumshoqroq qilasiz. Okey, odatini bilasizmi? Iloji boricha. Iloji boricha. Endi bir gaplashganimizda men sizni orqangizdan tushganimsam qaray xab bo'laman dedim. Endi balki syomkaga ketaman. Shunga ketaman. Sal yumshoqroq qilsangiz, men olib kelaman. Qayerda bo'laman? Bo'ldi, rahmat. Xafa bo'lish yo'q. Mashindanmi? Mashinani tez qo'ya qo'yaylik. Ha, mashina qilib qo'yaylik. Keyin ham qo'yib qo'yamiz. Okay. Rahmat, sekin. Qani tut. Bora qo'y, tez qo'yamiz. Hozir reklama. Reklama o'tadi. Okay, hozir tez qo'yamiz. Menga reklama. Okay, mana shu to'rt kerakmi? Hozir xuddi shuni qo'yib qo'yamiz, okay? Mana shu tayyorladim-ku hozir. Bo'ldi, deb istimas qo'yib beryapti. Men yedim hozir reklama olguncha telefonni. Yo'q. Opa, bu asosan tayyorlangan edi u bizga. Bizga hech kim aytgani yo'q, bizga men olib berdim. Xuddi bir xil berasizlar. Okay. Asibga kecha kelishdimmi? A pulini to'lamagan bo'lsa, bevor rozi qolmaysanmi? Yo, ichida uzi bor edi. Nima deysa, xalaq uzi. Men kelganligi uzi takoy romantichni qilib, keskanini uzi chiqarib qo'ydik. Qani, o'zingiz.
Yok, evet, ben yedim, onun içinde uzun yoktu. Nerediz mi yiyorlarken? Yok, ben yedim, ben doğru, peki bunun içi yıkan akıl uzun sorusunu oldu. Ben yedim, ben daha çok tamamı yapıyorsun bunu. Ben yedikken de ki kıl değil ama. Uzun koyup yarıştı mı? Kes kendim de uzun çık geliş gereğiydi içine. Tabi bilemem, bilmiyim mi? Yok, ben de uzun yemedim reyken var. Ben başka uzun sesini, bir geldi bende. Sesimi yaptım da ot ot kendi. Yok, yok, yok. Çayına bitmiş kılıp. Üçte bol ediyor var. Ben de ki çaysın yapırlar dedim. Hangi anakçama lan bu bronu. Ben de ki sorarım. Kimle daha iyi oldu? Doğru. Ya haksın. Ne olsun? Ben başım gibi bana arttırmalar. Sizin hazırcı ayda mı hazır? Ne normal. Uzun bir var sizde hazır. Ya bu uzun var. Ben bilmiyorum ya sen. Sen de okuladın ne var? Sen de cevap kıyan sen de boş kıyan sen de. Hazır ben yavrum. Hatta o gelin uzun bir var bizde o. Ben siz gelin abi uzun bir yanım. Karapsız nasıl değil mümkün? Kalk kalktı uzun. Koygan sallamı? İtalya'da zakas kılınca, o Uzbekistan'da yapıp. Kaçarla koygan mı sallı? Kaçarla gəpləşkən de, bu nə sallı, bizə uzu barlı gələ. Azgını xərəb yedim. Ben bilmem, ben bu kapıcı kılarım, yedim. Ben kucamda yoğucuma yedirdim. Salla o beri yanarsan, ben yedirdim. Okey, yarım saat ucu 15 minuttan ki kele etkilerim bari. Ben demedim ama. Hani ben uzun yoğur dilemezsem geri. Ben belki, ben yedim, ben gel, yegelim, ben sezardım. Ne yedirdim ki yedim bari. Ben bir pirojisini yoğurum, varmış varmış. Ben hatta yapmadım. Ben reklamı düştüm ağzı. Ben bunu haber edildim. Uzun verişim gereğiydi. Dört kez kendi uzun çık geliş gereği. Ben hatta içini kovatıyordum. Ablam yapıp koyup duruyor. Yok ben hiç mi yedim? Lekin bu reyit attık mı? Ben yani daha haber attı. Konum yeres yok ki. Komen telefonunu durup da. Niye geldim? Ben de yedim. Sokya tayla bir. Sen ben yetiştim. Ben de bunu koyduğum haber gelmez. Konunu beri gelmezsen ben yiyorum. Neçi ben uzun yiyelim bilsem gelin, ben de o da büyüt olma da. Böyle ki uzun koyuyorum değil, hiç gelin mi? Ben de uzun içinden asma da uzun giyin. Bir otoman yok değil ama ben kere güzelttim. Ben sırlar yapraşlar diye bak ya, güzelttim. Koyuluat kendi bizim var. Bunu az, bunu az boş kasma okuyor. Ben bilmiyorum, ben hatta kalsın ben bilmiyorum bunu. Ben bir hamas mutlulu bitti dur, ben hatta bile uzun bağımıyorum. Reklam edecek kadar şakranı uzuyor. Ben etken oktum iki yaman. Haber gelince kim duruyor ben bitti, ben bir uzun haber oldu. Telefon kesildi. Ne geldin? Şimdi nasıl politik kendini yiyor musun? Ne geldin?
bo'ldi. Nima deb ko'rdi bo'lsa? Chaqirdi. Nima deysan? Nima deysan? Men uzuv yutolmayman chunki. Uzuv. Nima? Ha, feruzning ichida uzuv bor edi. O'shani yeb qo'ygan. Men qarayman. Ha? Nima? Ha, yerda men azobli qilinglar deb ona uzuv yutolib turib oldi, bormi? Mening o'yin qilmay hamma hamma bitta shaxlovga telefon qilib, shaxlov telefon doira bo'yapti. Voy boshqa nomer. O'qishdalar, endi. Ehtiyot qilinglar, 7000 dollar naqd yutib o'rganlar. O, sani 7000 uzugingdan meni hayotim qimmat turadi. Tushundingmi? Karilni urmang. Brilliant bor ichida. O, kamroq gapirgin. Qo'p qo'y. Kamroq gapirgin, o. Voy bo'ldi. Bularda bormaysanmi, mamasi? Men bularda bormayman. O, o'zim bo'lsam. Siz vaqt berib. O'ldi, bo'ldi, yo'lla. O, rahmat. Ketvamiz shetki boryapsanmi? Bu kesroq ketdimi men? Sekin yuribamiz. Men bazam bo'lmayapti uje. Xafa bo'lish yo'q. Mahallada keldinglar? Obbo, kelyapti uje. Erinmagan bola ekansan. Endi oki 7000 dollar ishlatib qayerga erinaman? Qayerdan 7000 dollar qaysi magazindan olding? Italiyadan kelgan. Italiya qutini qo'lib bergan, o'sha bolani ham chaqirib qo'ygansan. Bu kelgan mana shu pasport. Narvoda borib gaplashing, turting ko'rmaydi. Ne, qochib ketishingiz mumkin-da, ishonch turmayman. Top qoldinglar. Bo'l kirvargan, salom. Yo'q, yo'q, o'zing qilasan hammasini. Shu uzuni deydi, sen yutib olgansan. Hozir hamma narsani tashlab shaxga kelyapman-da. Bo'lsa, bitta uzi qilib ko'raylik. Shu uzi qilganda ko'rinadi-da. Hozir mashta qilamizmi? Ha, shu yerdan uzi qilib ko'raylik. Keletni ko'rib olamizmi? Go'shtni polosib ko'rib olaym. Siz narsa bezovta qilmayaptimi? Bezovta qilmayapti-da. Masalan, mana bu joyda u to'tgan biladigan odam, to'g'rimi? Mana bunday ashyoni bo'lmadi-da. Masalan, peruzni. Ana bo'lmaydimi, yo'g'izmi? Nechta soat oldin? 1 soat, 1 yarim soat. 1 yarim soatdan, demak, bosh qozonni ko'rasiz-da? Bosh qozonni ikki barmoqli ichak. Sobat yeb qo'yadim. Ha, YouTube yuborishadi. Chaynashmaydi-da hozir odamlar. Xo'sh, nima ekan? 1 barmoqli ichak. 1 barmoqli ichakda. Ertaga yetib qolgan. Nima? Bosh qozon ustida kengayganmi yo'q? Ha. Men ko'rsatay anaqasini. Xolosmi? Metalistik bo'lgan joy shunda o'zi radina o'zgarsa. Mamma va mamma. Yo'q, qarsin. Bu yuborgan bo'lishlar mumkin, endi o'zi aldamaydi. Men nima qilaman? Nega chiqotdim o'zi? Qornara turib turgan. O'zi shoroyik so'rayapti, chiqotdim. O'ynashmayapti-ku ko'rasiz. Chiqarib olding, o'zi asabim buzilib, chiqarib olding. Yo'q, keling, chiqing. Sizga.
Xo'sh. Agar oshqozon osti bezi kengaygan bo'lsa, oshqozon osti bezi hazm suyuqligi ishlab chiqaradi. Ya'ni o'sha butun ovqatni suyak uyagi bilan hazm qiladigan suyuqlikda oshqozon osti bezi ishlab chiqaradi. Agar uni yo'l yopiq bo'lsa, agar o'zi tiqilgan bo'lsa, oshqozon osti bezi suyuqligi o'zini o'zi hazm qilishi kerak. Ya'ni bizda peritoneal bo'lish bor. Bu qo'rqinchli operatsiya emas, laparoskop bilan shunchaki ikkita teshik bilan kirib, shuni ichidan olib chiqamiz. Faqat qildim-ku operatsiya, bitta usulim hozir jonimni qirli tegi tashlayman. Halima opa, hozir uzuk haqida gapirmayapti. Hozir uzuk muhim emas. Uzuk muhim emas. Misol uchun, mani organizm, tabrak psixologiski, uni narsaga tayyor emasman, men hozir. Halima opa, uzuk muhim emas. Uzuk muhim emas. Uni barmog'i ichida tiqilgan shunchaki. Agar u o'zini o'zi hazm qilib, oshqozon qorin bo'shlig'iga quyiladigan bo'lsa, butun ichaklarni yemirishni boshlaydi. Bu operatsiya hozir bo'lmaydi, tushunyapsizmi? Yo'q, operatsiya qilmayman. O'zim borib. Agar iloji bo'lsa, o'sha ichkarni keltirilgan dorini oladi, o'shani aytib berasiz-da. Mana mayga uzigingizni yegasiz. Qachon to'xtab turing, chiqib turing, uzigingiz hozir. Ha, uzigingiz bor, hozir qo'ymayman. Bor, chiqadi. Yo'q, keng ochilmagan iltimosdan. Shu odam to'g'ri, shunday ham bo'ladi. O'zimizdan o'zimiz yeb ola olmadik. Mana to'g'roq qot, maqul urushtirilgan qaraq ketib olganda, cho'zmi? Yeb ola olmadik, his qilmayman. Odam nima turib, yesimni tiqilib, buncha guruchan odam mantiqi tiqilib qoladi, yo'q kesi. Hozir tinchlaning. Hozir muhimi tinchlanish kerak. Yaxshi specialistimiz bor. Ajoyib specialist. Taklif qilganmiz Hindistondan doktor Rashid. Hozir yopamanmi? Mana eshitib turing, ma'lummi? Ha? Qo'yib yubormayin, tan o'zib ket. Yana qanaqa? Yana Rashid. Nima xolosa, sado. Tinchlaning. Xo'sh, boy qanday bo'lsa? Doktor Rakshi, ajoyib jarrohimiz. Hozir o'tlariga borib ko'rsatamiz. Operatsiyadan bo'sh bo'lsalar, o'tlariga. O'zi o'zi ham shoqoli doktor bilan chiqib oyoqni oldi. Ana stress bo'lib qoldi. Doktor Rashid chaqirib keling. Operatsiyadan chiqqan bo'lsa kerak. Shunaqa bola bo'ladimi? Uzu bilan qorin to'yib qolmaydi degan, qaytarib beringlar. Men halasa eshitib turibman, operatsiya qilsiz qila qoling tez-tez. O'zim bundan qilgansan-da yaqin. Nima ish qilaman? Bor o'zingiz nasib. Garantiya quraning o'zingizga, tushundingmi? Bor, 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 shunganingda. Arizam bor, mana arizam yo'q. Operatsiya Sen zor hatır az, sen yeteyim böyle. Kafa buluş yok, kafa buluş yok, kafa buluş yok. Oy, bana kor! Kıskırtız bırak, tatlarını zor çıtan biz yırak. Qo'ygan. Qo'y uka. Asabim buzilgani qoldi bor. Mana meni necha qo'y rost ekasan, urib cho'chib tashlayman bor, ishonasan? Tanish bilishlik qilish kerakmi yo faqat boshlig'i pastlavo bilan ketish kerakmi qarindosh? Endi xalimata.
xafa bo'lishi ko'rsatuvda ishtirok etaman deb o'ylamadim, lekin men juda ham qiziqaman bu ko'rsatuvga. Har sonini ko'rib boraman. Men o'yladim, Sanjar o'zidan uka, o'zimni eski o'rtog'im deb aytib qo'yadi, qanaqadir azgina nam yo'q bo'ladi deb o'yladim, lekin bo'lmadi bu narsa. Bu narsa bo'lmagani uchun xafaman. Men ko'rsatuvdan xafa emasman, lekin ba'zi odamni qanaqadir stress holatga tushirib qo'yadigan shu kuy sastayani bo'lib qoldi menda, chunki operatsiyagacha keladigan sharoit qilib meni olib kelish shu narsaga. Lekin men bitta narsa aytaman, Sanjar, bitta ko'rsatuvingda, xudo xolisa, mana bitta san'atkordan alamimni olish uchun shu ko'rsatuvga chiqaman. Shuning uchun mana shuni chiroyli qilib gapirib beryapman shu narsani, rahmat kattakon. Xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvni homiylariga, hamkorlariga rahmat deyman. Amallab gullaverib qo'ynimni olishdi, ato biladi xarakterim qanaqaligini. Rahmat, xafa bo'lish yo'q ko'rsatuvdan xafa bo'lganim yo'q. Havas cho'tki, rahmat. Ehtiyot bo'linglar. Xafa bo'lish yo'q. Faqat bitta savol. Yana savol. Yo'q, mana ssenariyni bilaman. Bilasiz. Ha, qanaqa qilib qilganingizni endi ko'rmadim. Siz yo'q edingiz. Uzikki, uzik. O, uzik. Qanaqa qilib o'tda paydo bo'lib qoldi qorinda, rostdan yedirib o'tdi. Bizani yaxshi montajyorimiz bor, Sadriddin degan montaj ustasi. O'sha 2 kun oldin uzukni topib, ringining rasmini qilib, keyin Akfemate Line tibbiyot markaziga borib, uni ichiga joylashtirdik biz. Uzuk yo'q edi, rasmni joylashtirdik xolos. Tushunarli. O'sha narsaga hayron bo'lib qarab turibman, qanaqa qilib rostdan yedirib yuborishdimi, uni keyin qanaqa chiqarib yuboraman. U kompyuterda o'sha ssenariy bo'yicha yedirish kerak emas edi o'zingni. O'sha hayron. O'zingni biz yasadik. Chunki Halima xonimni ishontirish juda ham qiyin. Va bizga tasvirga tushirishda yordam bergan albatta Akfa Medline tibbiyot markaziga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz va homiylarimizga o'z minnatdorchiligimizni. Homiylar esatish kerak. Demak, homiylarimiz fransuz sifatida ishlab chiqarilayotgan Merci ayollar kosmetikasi, Vef ichimliklari hamda Kenji Goldchirliklari. Hamkorlarimiz ham bor. Hamkorlarimiz Louis Gabor brendiga o'z minnatdorchiligimizni bildiramiz. Mikrokam savdo belgisiga minnatdorchilik bildiramiz. Demak, azizlar, sizlar bilan Sanjar Pardayev. Abror Baxtiyorovich bo'ldik. Agar keyin safar siz bizni kameramizga tushib qolsangiz, har doimgidek xafa bo'lib yurish kerak emas. Ko'rishguncha. Xafa bo'lish yo'q, omon bo'ling. Sog' bo'linglar. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Xafa bo'lish yo'q. Hazillarimiz qaltis biroq, qalblaringiz og'ritishdan biz yiroq. Osmos ko'ngillarni ko'taray deymiz, buning uchun aslo xafa bo'lmaysiz. Yashirin kameralar har tarafda, har qanday holatda ham sen kulib boq. Zo'r tubida bizni ko'ring.